Assalomu alaykum hammaga. Bugun vocabulary mavzusida gaplashamiz. O'zi bu topikni unchalik olib chiqib kelmayotganda sababi bor buni orqasida. Ya'ni o'sha hozirgacha bilasizlar, IELTS'ni topshirganimdan keyin o'sha bir yana oxirgi marta topshirish uchun davomiy o'qib kelyapman va umuman o'sha 7 olganimdan keyin boshida mana mayda keyin davomiy o'sha rekord qilishlarni boshlaganman. Har doim har kuni o'sha har bitta dars bo'ladigan bo'lsa ularni rekord qilib, analiz qilib, nima muammo, nimada orqada qolyapman, nima orqaga tortyapti deydigan paytida mana shu asosiy muammo bo'lib vocabulary ismi bo'lib chiqdi. Hop, qanday bo'ldi deydigan bo'lsa, masalan, ko'rasizlar, hozir masalan Cambridge'da o'qilgan challenge qilib reading qismlarini listeningda rekord qilganim yo'q. Lekin test formatini yaxshilab tushunish uchun test odatda masalan oxirgi marta topshirganimda ham reading 8.5, listening 8 chiqqan bo'lsa, testni kamga kirganman. Shuning uchun ham asosiy sababi 9 chiqmaganligi sababi o'qigan bo'lishimga qaramasdan, uzoq muddat o'qigan bo'lishimga qaramasdan, mana shu asosiy muammo test formatini to'g'ri tushunmaganligim. Shuning uchun ham test formatini tushunishni ko'proq rekord qilib video qilishni boshladim. Har bitta Cambridge'ga o'zim yetish xohlardim. Hamma aytardi Cambridge o'quvlarini tugatib chiqqanman, boshqa yerda, lekin o'zim tugatmagan. 2-3 darslarini olardim, yechardim. Ham bo'lsa haftada emas, bir oyda 2 marta shunaqa. Xo'p, okey. Endi o'sha videolarni rekord qilish jarayonida nimaga darajam hozir ham masalan ba'zi bir seksionlarda qiyin bo'lyapti darajamni. Masalan 8.5 yoki 9 ni olib chiqish uchun fonli ayniqsa reading listening o'zida ham ko'proq vocabulary bo'lish kerak va qolgan mana speaking va writing seksionlarini oshirish uchun ham ko'proq vocabulary, active vocabulary kerak bo'ladi. Xo'p, aynan shu videolarni rekord qilish davomida asosiy muammo ham meni ushlab turgan muammo shu vocabulary bo'lib chiqdi. Va shunaqa deb o'yladim, ya'niki даже 7-8 olib turgan odamda masalan keyingi darajaga chiqish uchun muammo bo'lib turgan paytda umuman oldin ham muammo bo'lib kelgan, faqatgina sezmaganman. Sezishimning sababi videolarni rekord qilib, ustida analiz o'tkazdim, tahlil qildim va o'rganayotgan narsalarimni ham ketma-ket yozib bordim va oxirgi natijalarga ko'ra ya'ni qoniqarli chiqmadi. Qoniqarli chiqmadi deganda nisbatan qoniqarli, lekin masalan aytaylik inputga output to'g'ri kelmayapti. Ya'ni siz qattiq masalan kimlardir ko'proq harakat qiladi, lekin rezultat unchalik bo'lmaydi. Sababi yo'qda bir sizga ko'rinmagan bir muammolar bo'ladi. O'shani topmaguningizcha siz aytayotgan natija bo'lmaydi. So which is why I ended up with vocabulary at the end of the day. So ya'ni lug'at muammo bo'lib chiqdi. Keyin shuning uchun ham hozir endi umuman boshqa o'zim offline o'quvchilarimga ham onlaynga ham bir video qilib analiz qilib chiqmoqchiman. Bugungi videoni chiqishiga ham ana shu sabab bo'ldi. Okay, let's get started. So, birinchi IELTS o'ziga qaraydigan bo'lsak yoki ingliz tiliga qaraydigan bo'lsak, eng mana 70%ni ana Google boshqadan qidirib ko'rsalaring bo'ladi. 70-80 yoki har xil shu bir 60dan 70dan baland qismini ingliz tilining o'zini ham IELTS ham mana logikangizni ishlatsangiz ham mana shuncha qismi, ya'ni 100% dan shuncha qismini tashkil qiladi so'zlar. So'zlarni bilishingiz, qanchalik bilishingiz
grammatika bo'ladigan bo'lsa, o'sha so'zlarni siz qanaqa qilib ishlata olishingiz, qaysi yo'lda ishlata olishingizni ko'rsatib beradi, guys. Okay. Endi 70% aytaylik, o'rtacha 70% tashkil qiladigan bo'lsa, tashkil qiladigan bo'lsa, rostdan ham asosiy muammo, ya'ni vocabularyga ko'pchilikda boshqacha qarashlar borda. Unchalik ham nima deydi? In English, it can be said that most learners, most English students often take learning, mastering vocabulary for granted. So they often take it for granted, which is why they often end up with lower scores after taking the test, right? Shuning uchun ham shu IELTS topshirganlaridan keyin shuncha o'qidim-ku, 1 yil, 2 yil o'qidim, nimaga bir 6 chiqyapti, nimaga 8 ga tayyorlangandim degan bir noto'g'ri expectation, ya'ni mana shunaqa muammolarni olib chiqib, ya'ni nima deydi, analiz qilib ko'rmaganliklari tufayli ham, o'zimda ham bo'lganligi uchun I just wanted to share what I have experimented on my own, so that I can share, so that you guys can do it consciously. Bilib turib, masalan, vocabularyga aytganimda ko'p e'tibor qaratmasliklarini sezib turib, fokusni shunga qaratsalaring bo'ladi. Xo'p, endi shu bilan birga, ya'ni vocabularyning o'zi ham katta mavzu. Birinchi asosiy narsa 70%ligini tushunish, yoki undan ham ko'pligini anglagan holda buni pisand qilmasdan qolgan narsalarga o'tib ketib, vocabularyga kam e'tibor berganligimiz uchun ham ko'p yaxshi rezultatlardan qolib ketamiz, ko'p vaqt sarflaganimizga qaramasdan. Xo'p, endi vocabularyni vocabularyni tushundik. 70% ekan. Nima endi? What then? Endi aynan yodlash, ya'ni vocabularyni o'zi bilan bo'lgan muammolar bor. Xo'p, o'shalarni mana yozib qo'yganman, bitta-bitta tushuntirib beraman. Birinchisi, no idea about how to learn except traditional way. Ya'ni ko'pchilikda qanaqa umuman so'zni yodlash haqida o'zi ham yo'q, fikri ham yo'q. Qayerdadir ko'rgan so'zni yozadi va uni ma'nosini yozib qo'yadigan, shu bilan bo'ldi. Mana shunaqa qilib qaytarib she'r kabi yodlaydi. Natijada juda ham tez fursatda esdan chiqib qoladi. Va keyin saqlanmagan narsa, ya'ni yuzaki turgan narsa short memory, o'sha long term, uzoq muddatli xotiraga o'tmasdan qisqa muddatli xotirada ushlanib turib o'chirib tashlanadi. Shuning uchun ham ko'p muammo ushlab chiqadi, ya'ni yuzaga keladi. Xuddiki siz ko'p o'rgandim deb hisobladingizdagi, lekin o'sha siz hisoblagan narsalar o'chib ketgan bo'ladi. Natijada past baho olasiz. Keyingi, ya'ni birinchisi, umuman qanaqa o'rganishligini bilmaslik birinchisi. Ya'ni yo'llari bor, hammaga emas, lekin ko'pchilik, ba'zi birlar bor, o'zini tushunadi, inglizning rostdan tub mohiyatini anglagan va qanaqa qilib o'rganish kerakligini o'zini individual metodini topgan. Har xil yo'llari ham bor, lekin ko'pchilik aniq qiladigani traditional way bo'lib qolgan hali ham. Xo'p, qolgan birinchisi mana shu, ikkinchisi passive learning or active learning. Ya'ni o'quvchilarni ko'pi, o'zim ham bir paytlar passive learningga ko'proq urg'u berganman. Va shuning uchun ham active learning, ya'ni speaking va writing sectionlaridan yuqori ball olishdan to'silib qolganman. Tushunyapsizlarmi? Va shuning uchun ham ba'zilar 8 oladi, listening readingdan, lekin aktiv so'zlari
ishlata oladigan, ya'ni rostdan ishlatib bir fikrini to'liq yetkazib bera oladigan aktiv so'zlar bo'lmaganligi uchun ballari 6 to'xtab 8 olishi mumkin bo'lgan odam nima qilgan bo'ladi? 7 oladi, to'g'rimi? Lekin 8 olish imkoniyati potensiali bor edi. Vaqt ajratganda 2 yillar. Shunga ham ikkinchi muammo bu. Uchinchisi consistency, davomiylik deydi. O'zbekchasiga davomiylik yo'q. Bir kun aytaylik, masalan, hozir ko'rsataman statistikalar, boshqalarni ham yig'ib qilib qo'ydim. Hammasini to'plab, so'z har kuni o'rganishga o'zingizni o'rgatmaysiz. Odat shakllantirmaysiz. 5 ta so'z ham yodlamaysiz. Ko'p o'quvchilar qilmaydi. Chunki aytganimdek, vocabularyni pisand qilmaydi. Vocabularyni asosiy narsa sifatida ko'rmaydi. Shuning uchun ham ko'p kinolarda faqatgina passive learning, shunchaki mazza qilish uchun ko'radi. Kitoblar, o'sha beriladigan artikellarni, qo'lidagi kitoblarni shunchaki ko'zini yugurtirib chiqadi, ichini o'rganmaydi, ichidagi so'zlarni o'rganib qolmaydi. Passive learning chunki oson. Va chunki oson bo'lganligi uchun ham umuman odamning tabiati oson narsaga yondashadi, oson narsaga talpinadi. Qiynagisi kelmaydi o'zi. Shuning uchun ham o'zi miyani qiynash ozgina yoqmaydi miyaga. Shuning uchun ham shunchaki passive learning qilsam deb o'zini o'zi aldaydi. O'rganyapman-ku deb xuddi 1 soat, 2 soat vaqtim ketkizish, ya'ni vaqtini ketishi bilan nima qiladi? Xuddiki o'rganishni tenglab qo'yadi. Ya'ni o'rganish boshqa narsa edi. Mazza qilish boshqa narsa edi. Vaqt sarflash boshqa narsa edi. Va shu narsani tushunmagan o'quvchilar anglab yetmagan holda nima qiladi? O'zidagi vaqtni sarflab ketib va o'ylaydi, shu ketkazgan vaqti o'rgandim deb hisoblaydi. Lekin o'rganishga teng emas narsa. Teng bo'lishi mumkin, 10% qismini tashkil qilish mumkin. Qolgan 90% qolib ketgan bo'ladi. Va shu o'rinda ham aytib o'tish kerak, active learning nisbatan qiyin va sekin. Masalan, 1 soatlik videoni oladigan bo'lsangiz, balkim soatlab, 2-3 soatlab sekin o'rganib, ichidan hamma narsani olib, ishlatib, qaysi kontekstda kelyapti to'liq tushunishga ko'p vaqt ketib qoladi va narsa miyani ko'p energiyasini oladi. Natijada ko'pchiligimiz qilgimiz kelmaydi bu narsani. Chunki va nimaga bunaqa deyilgan bo'lsa, boyaga aytgandek, miya xohlamaydi va qiynalib qilgan narsa ro'yisda qoladi. Va aytganimdek, consistencyga qaytamiz. Consistency bo'lmaganligi, ya'ni o'sha odatini shakllantirmaganligi uchun, o'zini o'rgatmaganligi uchun, o'zi mana shu narsa, ya'ni aytganimdek, vocabularyga unchalik e'tibor qaratilmagan, kimdirlardan umuman o'zi ham bir yaxshi bilmaydigan, so'z yodlashni o'qimaydigan, pisand qilmaydigan odamni eshitib olib, yoki masalan unchalik nima deydi, o'qishini serious olmaydiganlar, ko'p o'quvchilar shunaqa jiddiy qabul qilmaydi o'rganishda. Shuning uchun ham consistency qura olmaydi. Aytaylik, haftada bo'ldi o'rgandim, bugun 30 ta so'z o'rgandim deydi, 30 ta so'zni ham o'rganmagan bo'ladi. Boyagi she'rdek yodlab olgan bo'ladi. Qaytaradi, ertaga esdan chiqadi. O'rganishi, o'zini bilimini bilmaydi. Qisqa qilib aytgan. Va keyingisi consistency, davomiylik bo'lmagandan keyin keyingi noto'g'ri bitta qismi, ya'ni muammo wrong ways of learning, mastering vocabulary. Ko'pchiligimiz shu boyaga aytib o'tdi, traditional way. Shu so'z yoziladi, ma'nosini qaytariladi, she'rga o'xshab yodlanadi. Bo'ldi. Bitta darsdan keyin уже esdan chiqadi, yoki 2-3 4 ta darsdan keyin so'zlar ko'payadigan bo'lsa, уже
Oldu. You have forgotten about that. So that's it. The result, there's nothing left in your brain that you can use while speaking or writing. Shuning uchun ham endi boshqa yo'llari ham bor. Kimgadir ishlaydi, kimgadir ishlamaydi. Mana bittasi o'sha yaxshi ishlaydiganlardan bittasi qaysidir darajada bundan traditional waydan yaxshiroq o'sha kartalarga yozib chiqishi. Uni ham tushuntirib beraman nimaga ishlashini. Asosiy muammolar shularga. Ya'ni attitude yomonligi, yozmabman buni. Vocabularyni pisand qilmaslik. Qattiq, ya'ni jiddiy qabul qilmaslik. Mana shular muammo. Xo'p, ketdi. Okay, va natija. Ko'rib chiqamiz ramification deb. Endi bir-ikki anavlarni olib keldim statistikalarda. Natijada masalan 1 yil o'qiydigan bo'lsa bola, 1 yil o'qiydigan bo'lsa, shu umuman o'rgangan so'zlaridan kuniga masalan bir kun haftasiga 30 ta so'z yodlaydigan, masalan 70 ta yodlaydigan bo'lsa, 7 ga bo'linadi va 10 tadan to'g'ri keladi. Lekin har kun yodlamagan bo'ladi uni. 2 kunda o'sha bir 30 tadan yoki 3 kunda bir nechtadir yodlab, 70 ta so'z eslab qolgan bo'ladi. Xo'p, o'shanda masalan o'zi mana test takrorlari ichidagi bundan ko'rsatilgan bo'ladi. Kelib chiqadi, o'sha bir 1,5 yillik, 2 yillik mobaynida bolalar o'sha o'rtacha kuniga 5 ta 10 ta so'zlarni yodlab qolganligi aytib o'tilgan. Ya'ni o'sha bir 6 olganlar, 7 olganlar, o'shalarni ichidan umumiy vaqtiga bo'lib qaraganda kuniga 5 ta 10 ta so'zni eslab qolganligi aytilgan. Shu qaysidir kun yodlamagan, consistency bo'lmagan, faqatgina qolgan kuni ko'proq yodlab qo'yganligi uchun bo'lib qo'ygan. Shuning uchun ham ko'p vaqt qo'ygan. Okay. Xo'p. Endi kuniga 5 ta 10 ta so'z yodlaydigan bo'lsa, o'shandan aktiv qolgani 30% bo'lar ekan. 30%. Xo'p, endi language darajalariga qarab nechta so'z bilishini o'rganib chiqdim va mana ko'rib turganingizdek, mana jadvalda turibdi. Language level va qanchalar so'z bilishi o'shanga qarab. A1 bo'ladigan bo'lsa, daraja siz A1 deb o'zingizni hisoblashingiz uchun 1,5 mingta so'zdan kam bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha taxminan 600 tadan 1,5 mingta atrofida bo'lsa, A1 deb hisoblaysiz siz o'zingiz. A2 deb hisoblashingiz uchun 1000 ta 2000 ta so'z o'rganishingiz kerak, ya'ni bilishingiz kerak, tayyor bilasiz. So'zlar, nima deydi, raqamlarni, ya'ni birikta narsalar aytganim yo'q, boshqa. Rostdan real so'z nimadirni tasvirlashimi, nimadirni birorta actionni, verbni, holatni har xil. Xo'p, va B2 da bo'lsa 2000 ta 4000 ta B1 deganim 2000 ta 4000 ta so'z bilishingiz kerak degani. Va B2 da bo'lsa 4000 ta 7000 ta so'z bo'lishi kerak degani. C1 da 7000 tadan 10000 tagacha, C2 da 10000 tadan oshadi. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bizdagi masalan IELTS 5,5-6,5 oladiganlar B2 hisoblanadi. Va aynan o'shalar B2 ga qaraydigan bo'lsak, qancha 4000 ta 7000 ta so'z o'rgangan bo'ladi. Va 5,5-6,5 da o'rtacha 1,5 yildan 1,5 yil orasida o'qib topshiradi ko'pchilik. Xo'p, yani 1,5 yil o'sha yana qo'shimchalar bor yana. O'zimda ham shu 6 chiqqanda 1,5 yil sarflaganman. 0 dan bunaqa bilimim bo'lmagan. Ba'zilariga 1 yilda topshiradi, chunki ularni bilimi bo'lgan. Xo'p, endi C1 bo'ladigan bo'lsa, mana ko'rib turganimdek 7 dan 8 gacha C1 hisoblanadi va C1 7 dan 8 gacha olganlar. 500 gacha kerak bo'ladi. C2 olish uchun o'sha 10 mingdan falan olish kerak, 8,5 olish.
endi 5 tadan 10 tadan o'rganadigan bo'lsangiz, nima bo'ladi 1 yilda? Agarda boshlang'ich o'rganuvchi bo'lsangiz. Xo'p, 3650 ta taxminan endi 3,5 mingta so'z bo'lar ekan. O'shandan 1100 tasi aktiv bo'lib qolar ekan. O'shalarda o'sha so'zlarni siz speakingda, writingda ishlata olasiz. 3600 ta bo'ladigan bo'lsa, bu yoqda 3600 ta B1 ga to'g'ri qolyapti. Ya'ni o'rtacha 0 dan boshlaydiganlar uchun, oldindan biladiganlar, ularga emas, bu 0 dan 1 yildan keyin mana shuncha darajaga chiqadi. Ya'ni salkam agar kuniga yoki aytganimdek boyagi muammolarni aytib berdim, unaqa consistency bo'lmaganligi uchun, plus mana shunchadan so'z yo'qligi bo'lsa-gin, hatto yodlamay chunki sanqmay. Va o'shanda mana 30% 1100 tasi aktiv bo'ladi xolos. O'shanga ham speaking tanlovlari past chiqadi nisbatan va boshqa qismlarga nisbatan. Va kilo sarflaydigan bo'lsangiz, 7100 ta va 2000 tasi aktiv bo'ladi. 7000 qayerda edi? B2 va C1 orasida. Ya'ni o'shanday mana kil o'qiganlar 7 olishi mumkin bo'ladi. Agar o'sha ba'zi bir test formati bo'lganligi uchun katta ehtimol bilan 7 oladi. Kil sarflagan bo'lsa, qolgan seksiyalari ham nisbatan yaxshi chiqadi. Mana shunaqa. Agarda o'qiydigan bo'lsa, lekin ko'pchilik yodlamaydigan kuni yo'q. Juda ham bir kunda ko'p yodlab olardi, bo'ldi. Passiv bo'lib qolib ketadi. O'shanda ham boyagi statistika, statistika aktiv emas, 30% aktiv. Faqatgina passivlari ko'p passiv bo'lib qoladi. Xo'p, that's it. Endi nima qilish kerak deydigan bo'lsa, masalan, shuncha ekan, qisqa muddat ichida bir yaxshiroq natijalarga erishsa bo'ladimi, nimadir yo'llar bormi deydigan bo'lsa, unga ham bitta umuman so'z yodlashni mohiyatini tushuntirganman. Qanaqa qilib so'z yodlash yo'lini tushuntirmaganman. Mohiyatini tushuntirish uchun bu yoqda bitta qo'shimcha tekstlar bor. Xo'p, birinchi nima qilish kerak? So'z mana bor, aytaylik. Nimadir o'qituvchingiz berdi, yoki o'sha readingni nimadir qilyapsizdan so'zlar chiqdi tekstdan, yoki o'sha video ko'ryapsiz, videodan chiqdi. Birinchi shu so'zlarni miyaga joylashni o'rganish kerak. Miyaga joylash nima degani bu? Xo'p, ya'ni buni 2 xil holatda ko'rishimiz mumkin. 2 xil holat. Birinchi yo'li, ya'ni o'sha so'zni har xil holatlarda o'sha so'zni ko'rib chiqish, bitta so'zni va o'shani qabul qilish, yaxshilab tushunib anglash. Shundaqa misollarni ko'rib chiqish sizga miyangizga joylashga yordam beradi. 2 xil yo'l emas bu. Prosta ikkalasi nima deydi, chambarchas bog'liq. Va keyingi yo'li tasavvuringizni va kreativlikni ishlatish so'zlarga. Mana shular orqali miyaga chuqurroq joylashsangiz bo'ladi. Chunki odamni tasavvuri juda ham katta tasavvur ololmaysiz, bir trillion narsalar kirib ketadi. Ishlatishni bilmaydi ko'pchilik. Agar ishlatadigan bo'lsangiz, eslash ham boshqasi ham muammo bo'lmaydi. Masalan, aynan mana shu imagination, tasavvurot ishlatgan holda land owner degan so'z bor bitta. Yer egasi. O'zimizda bitta landowner degan so'z bor. Mana landowner, mana wiktionary.org ga kiradigan bo'lsalaring, ya'ni wiki lug'atga o'sha o'z tiliga tarjima qilib beradi so'zlarni. Ya'ni landowner hech bir ishni uddalay olmaydigan, bo'shang, lapashang, noshud, shunaqa odamni landowner deydi. Va bu yoqda misol bergan, bunchalik jur'atsin
deb o'ylamasdim. O'zingni qo'lga ol, Landover deb aytyapti misolda. Xo'p, endi ya'ni o'rganayotgan so'zimiz landowner yer egasi bo'lsa va biz bog'laymiz Landover aynan bitta katta yer egasi. Aha. Endi bizga Landover degan so'z kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha Landover nima deydi? Eshitadigan bo'lsak bo'ldi. Mana shu so'zni nima bo'ladigan bo'lsa ham landowner, ya'ni miyaga joylashdi landowner, yer egasi. Yer egasi keldi xayolga, Landover keladi. Ya'ni miyaga chuqur joylashadi. Landowner ketdi. Ya'ni Landover. Landowner yer egasi. Avtomatik Landover keladi va yer egasi keladi. Landover yer egasiligi. Ya'ni landowner yer egasi deb nima deydi? Ko'rkorona yodlamaysiz. Xotirangizga o'sha aniq bir miyangizga shuni joylaysiz mana shunaqa. Bitta yo'li bu. Hali yo'llar, sistemalar bor. Shu boyagi aytganimdek o'rganib, analiz qilib, yo'llari bor ekan, muammoni hal qilib ko'rdim. Keyinchalik urishaman. Hozircha mana shu birinchi yo'li joylash miyaga. Hozircha mana shu. Endi so'zlar o'ziga keladigan bo'lsak, ikki xil so'zlar bor. Ya'ni aktiv so'zlar va passiv so'zlar. Aktiv so'zlar o'sha speaking va writingizda bemalol ishlata oladigan, davomiy, ya'ni har doim ishlatib yurgan so'zlaringizda aktiv so'zlar hisoblanadi va passiv so'zlar o'sha siz tushunadigan, o'qiganingizda, eshitganingizda tushunadigan, lekin aktiv ravishda, faol ravishda foydalanadigan so'zlaringiz. Va passiv so'zlar ko'proq bo'ladi. Aktiv so'zlar kam bo'ladi. Boya ko'rib chiqdik-a, 30% tashkil qilishini. Okay. Endi ikkinchi qismi, ya'ni boyaga aytganimdek, siz shu lug'atda yodlayotganda miyaga soldingiz. Ikkinchisi o'sha so'zni ishlatmoqchi bo'lgan paytingiz shunday olib chiqa olishingiz, sug'urib olishingiz miyadan. Nima qilish kerak deydigan bo'lsa, nima qilish kerak emas, asosiy o'sha miya sug'urishi oson yo'li o'sha so'zlari repetition, ko'proq qaytarish kerak bo'ladi. Ko'proq emas, nisbatan qaysidir muddatgacha qaytarib turish kerak bo'ladi. Va ikkinchisi, iloji boricha so'zlari aktiv qilib yodlash kerak bo'ladi. Xo'p, ya'ni aktiv qilib foydalanish kerak o'sha so'zlardan. Bo'ldi. Foydalanib turib, vaziyat bormi? Foydalanish kerak. Bo'ldi. Shunaqa qilib uzoq muddatga sug'urib chiqarishni, miyadan sug'urib chiqarishni osonlashtirasiz. That's it. Hozircha mana shu bu nima deydi? Tub mohiyati mana shu so'z yodlashni, umuman boshqa narsalarni ham umuman eslab qolishingiz kerak. Nima bo'ladigan bo'lsa, mana shu birinchisi bu bo'ladigan bo'lsa, miyaga joylash kerak bo'lsa, ikkinchisi bu hisoblanadi. Va men nima qilish ikkalasini ham tushuntirdim. Va hozircha mana shu keyinchalik sistema bor ekan, tayyor ishlatsa bo'ladigan. Ayni o'sha sistema bo'yicha bir-ikki videolar yasab chiqaman. Xudo xolisa, natija umuman boshqacha bo'ladi. Ya'ni extraordinary results will have sooner or later. But now, stay tuned. Support as much as possible you can.